Avvalambor assalomu alaykum barchangizga. Sizlar bilan yana har doimgidek videomiz kanali admin bo'ldi. Azoblarcha bugun 16 iyun haftaning yakshanba kuni biz Samarqand ana mashin bozoriga keldik. Hozir chiroyli qilib video obzor chiqaramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, batadan like ding va jasini ayamasiga umid qilamiz. Hozir chiroyli qilib dehqonlarga video chiqaramiz. Keyin azoblarcha kimlarga mashina olmoqchi bo'lsa, yo avto kredit chiqarmoqchi bo'lsa, yo vikup variantmi bo'ladigan bo'lsa Asagi nomerlarga o'zim telefon nomerlarini yozib o'taman, telefon qilsalaringiz o'zim chiroyli qilib dehqonlardan mashina olib berishim mumkin. Xolasiz mana dayvonidan olib berishim mumkin. Xolasiz avtokreditdan chiqarib beraman. Video oxirigacha ko'rib borasiz, umiddamiz hozir qilib video qilamiz. Bunachi 06lardan ko'k rangdagi 06, ko'k deylami bu? Ko'k rangdagi 06larimizdan. Balonlar o'rtachaga mana saka diskachalar. Yili necha aka buni? Yili 90-chi yil. 90? Yili 90-chi yil ekan. Hozir asish qilingan mashina. Hozir asish qilingan. Dokumentda to'g'ri keladi ranglari. Motori necha motor aka? 011. 011 motor aka. Mana propanlari bor. Kuzovlari yaxshi ekan. Butun motor qanday? Yo'q edimi? Yo'q emaydi. Yo'q emaydi. Xadovaylar 5talik. 5talik karobka. Xadovaylari qanday? Xadovaylari yangi. Zad nimasi? Zanotni tovush yo'q. Zad nimasi ovoz yo'q deyapti akamiz. Mana salonlari. Torpedalari yaxshi ekan. Mana magnitofonlari bor. 5talik karobka. Karobkada ovoz yo'q-a? Ovoz yo'q. Mana kolonkalari bor orqada. Qayerli mashina aka? Mashina qayerli aka? Samarqand shahrida aka. Orqasini ham tosh yuboring. Mana propanlari. Taglari butun mana benzinga ham yuradimi aka? Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Shu nomerlar mana. Shu nomer. Mana shu nomerlarga telefon qilsalaringiz necha pul qilib beramiz aka? 25 million. 25 million so'm. Qancha 20 larga bitami shu atrofda? 23 ga. 20 dan pastiga yo'q-da. Variantlar bormi? Faqat narxga, barter ham yo'q-a? Barter ham. Barter ham yo'q mana. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 250lik. 250lik. 20-45. 20-45 kelishtirib berasiz telefon qilsa. Xarajat umuman yo'q. Xarajat umuman yo'q. Xarajat umuman yo'q. O'tirib haydash kerak. O'tirib haydash kerak. Mana azoblarchilar sariq rangdagi 06larimiz. Yili necha aka bu 06? Yili 82. Qayerli mashina aka? Samarqand shahardagi. Samarqand shahardagi. To'r balon ham yangi ekan a? To'r balon ham yangi. Diskasi ham yaxshi ekan, saka diskachalar. Aka bu xadovaylari, motorlari qanday? Hech nima ishi yo'q. Motor karobka zadnomasida zo'r. Hammasi zo'r. Pulti ham bor ekan-a? Pulti ham bor. Pultlari ham bor. Samarqand shahardagi ekan. Bitta oldilari ochiq-a? 03 motor. 03 motor. Yo'q edimi aka? Yo'q, yo'q aka. Yo'q, yemaydi. Karobka 5 talik. Karobka 5 talik. Propanga ruxsat bormi? Propani bor ekan. Ha, ha, propanga ruxsat. Bitta salonlarni ko'rsatayik. Bitta oching. Mana salonlari. Barlar ham bor ekan mana akamiz. Barlar qo'yibdi. Karobka 4 talik, ha? 5 talik. 5 talik karobka mana. Magnitofonlari aytadi, ha, mana sas chiqotgan. Torpedalari yaxshi. Mana orqa qismlari, kolonkalari bor. Mana kojunni mana chiqonlar, sidinalari yaxshi ekan mana. Olib haydash kerak. Olib haydash kerak. Orqasini ham toching endi. Mana, mana, bichar. Bu propan nechta talik aka? Katta ekan. 65 talik. 65 talik mana. Mana taglari butun mana. Taglari ham 1 gram chiqdi. Aka benzinga yuradimi? Yuradi. Zapaskasi. Benzinga ham yuradi deyapti akamiz. Zadni nosi ovoz yo'q-a? Yo'q, yo'q. Undan ovoz yo'q. Nechi pul qilib beramiz aka? Bu kelishtirib ayting endi bola bir. Buni oxiri 16 million so'm beramiz. Ha, 16 million arzon ekan aka. Ha, puli yavor. Mana azoblarchi dehqonlardan 16 million so'm deyapti oxiri.
15'ten kamiga yok değil. Yok yok. 15'ten kamiga yok. Yani nomirler 997. Yani nomirlerimi kuş biramız ya. Generalini yapıp komentini biramız onu. Ağlasalarız online'ın kubiramız bir yıllıkta yaptı. Yani maşine zor eken. Bu böceler sal ben yani eski maşin ki kreskaz tükülgün ceyler bu. Uşasayınız. Az bana telefon nomirle aytağımız akağımızdı. Samarkand şahardı maşinası. Akayın telefon nomirini zeytin. 95'lik o. 95'lik. 707. 707. 69-71. 69-71. Telefon kısalarız, geliştirip biramız ya. Yemin de. Yüzü çıroylu masu, yigin zor maşini. Hemen içleri zor. Motor, yemin de yüzde masu. İçi zor buza buldu. Küzüp, motor, balon, zadılmaz. Benzin yemiyor abi. Benzin yemiyor abi. Maşina zor abi. Şimdi de pulu arzıydı abi. 13 milyon, 16 milyon. O seyirsem bana şu maşina. Aracat umumdan kımayız. Hayır maşina. Pulların bu arayken bana. Balonlar yani. Zadınım olsun. Karakke. Havna sahası çok iyiyken bana. Yani motorların kursatı gene bu. Kursatı tamam. Propanı bu. Olmuş işlerlik, olmuş bir işlerlik propanı bu. Ruhsatları bu. Telefon kısalarız. Geliştirip bir adı abi. Bana yine bu da sarık 06'lardan. Hakkı yılı neçe 06'lardan? 88. Yılı 88. Balonlar yangi gene? Tür balonu. Tür balonu. Tür balonu bir yangi. Hayırlı maşin hakkı? Hayarık çilek. Hayarık çilek de maşin ası bana 06'sı. Motorlar kandı hakkı bunu? Motor 11 üslinin kılıngan. 11 motor üslinin kılıngan. 5 tane karofke. 5 tane karofke. Ne karajatı karofke zaddımız. Kadavuylar kandı? Kadavuyların zekon. Kadavuyuz mu? Karapanya ruhsatı bol mu? He. Bezin yemiyor abi. Bezin yemiyor abi. Kulların bol. Karapken işte alık. Karapken işte alık. Biş de alık. Biş de alık karapken abi. Bu maşına çiğe gelmiyor ki bana. Kocunda çiğ kollar bana. Lila alın bana. Yakşılar kuyuluyor bana. Bana poliklerim bol. Bana çereken cöyler yok. Maşina zor ekan. Tarpidalarim başta yangi ekan. Rullari ham yangi ekan, hamma joyi. Saloni zor ekan. Naktifonlari, kolonkalar, pioner kolonkalari. Ishlari yaxshi o'qildi. Zapas gaz. Ana bütün. Vard sarjeler yok mu? Yok. Sarjeler yok. Euro diskeler, balon, tür balonu yani. Taglarini ko'rsatamiz, pullari ham bor. Xarajat umuman yo'q azobunachida 06'imizni. Qaz qani? Qaz bitamiz. Aka, uch pul qilib beramiz endi. 2200 kamdir. 2200. Variantlar ham bormi? Variant yo'qda. Aka, narxga barter ham yo'q a? Barter ham 2200 ya. 2000 ning kamiga yo'q de. Kamiga balantirib gaplashaverasizlar. Telefon qilsalaringiz kelishtirib berasiz aka. Kelishtirib beramiz aka. Telefon nomeringiz aytib 94lik. 94lik 876. 876. 77. 77. 81. 5 talik karobka zbori. 77 81. Bo'l, kelishtirib berasiz telefon qilsa. Ana yana bitta ko'p nulliklardan a'zo bo'lganlar. Yili 2000 ha? Yili 2000-yilda ishlab chiqarilgan nullikimiz tur balonim yangi mana mashina idealni taqlangan. Usmina qilingan ha bu? Motor nechchi motor edi? Motor nechchi motor? 06 motor usmina qilingan. Metan gazlari bor, kuzib tun. Qayerda bo'lgan? Sal titna bo'lgan, ha? Ha. Agar kraskasi o'ziniki. Ha, kraskasi o'ziniki. Varit joylari yo'q, chirigan joylari yo'q, zanglagan joylari mana. Yuvra diskalar, yangi balon mana, yaxshi balonlar. Sabr.
Samarqand shaharini mashinasi mana shu nulitdimiz. Salonlardan kuzatamiz. Ana salonlari. Chixol poluk hamma narsasi bor aziz obunachi. Mana chixollari ham yangi ekan mana. Magnitofonlari bor, 5 tali karobka. Mana kolonkalari. Pulti ham bormi buni? Aha. Pulti bor. Pulini ulash kerak. Ha, pulini ulash kerak. Pultlari ham bor ekan mana. Qayerdiki bu? Motor. Zadnimoz, karatka, padavat, hammasi chotka azobunachi. Yil ham 2000-yilki yil, yil ham balandroq. 35 millionida bu. 35 million. Endi telefon qilsalaringiz, yemini 30 dan kamiga yo'qda. Yo'q, 30 dan kamiga yo'q. Kelishasizlar. Variantlar ham bor, barter ham bor. Nexia bo'lsa, barter ham qilaman deyapti. Variantlar 20 kun, 1 oy kutaman deyapti. Agar puli yetmasa biz xarajat mana 0 litr rangi ko'k rangdagi 0 litr. Ha, ko'rsatdim. Hamma joyga ko'rsatdim. Telefon nomer ayting endi. 93lik 717 14 68 Samarqand shaharniki. Telefon qilsalaringiz kelishtirib beradi akamiz. Mana azobunachilar, mana pul topar Volgalardan mana syomka qilamiz. Aka, kiyinda biz. Volgamiz. Aka, yili nechchi Volga? 96. Yili 96-yilda ishlab chiqargan mana. Balonlar o'rtacha ekan, ha? Metani bormi? Bitta ochingda kapon. Qayerli mashina aka bu? Samarqand shahari. Metani bor ekan mana. Kuzublari yaxshi mana, bari suvarka joylari yo'q. Motorlari zo'rmi aka? Motor zo'r. Hadavoylarichi? Zo'r. Hammasi chotka. Salonlarni bitta ko'rsatayik. Endi puliga yarashadi, bu dehqonmi akasiz? Dehqon. Dehqon. Bir yukni tashlaysiz, tashlaysiz aka. Ruxsati bormi aka mana bunga? Orqasi. Hamma narsa. Ruxsati bor, hamma narsa. Hammasi. Qancha uyga oladi? 2-3 tunni oladimi bu aka? 2 tunni oladi. Yeminda mana pul topar Volgalardan. Aka buni endi narxini ayting. 20 ming. 20? Arzon ekan, ha? Mana. Pul topar mana. Dehqonlarda mana 20 millionsim deyapti mana shu Volgani. Foydalansin degan maqsad. 20 millionsim deyapti. Kimga kam? Aka nech pul qilib beramiz yana? 20 dan o'tib berasizmi? Ozgina. 15 dan balandroq. 15 milliondan yuqoriga chiqsalaringiz kelishamiz ya, naqd yo'q. Martirlar yo'q. Faqat naqdga variant ham yo'q. Yetmagani 5 mumkin. 22 dedim. Qani dedim? Ishora. Telefon nomerini aytaring. 97lik. 97lik. Konkretni 911 0117. 0117. Qayerda mashina? Samarqand shaharniki. Telefon qilsangiz, men akamiz nomerlari kelishtirib beramiz deyapti. Endi bilmasam 15 dan kamiga yo'q deyapti, 16 ga beradi, balki 17 ga berar. Qan naqdga deyapti. Xarajat umuman yo'q mana shu Volgani. Mana orqasiga mana ruxsat bor, hamma narsasi bor. Mana azobunachilar, mana 0 litrlarimizdan zo'r ekan mana. Saka diskachalar, balonlar o'rtacha mana 0 litrimizdan. Aka, yili nechchi bu 0 litringiz? 2007. 2007. 2007 mana 0 litrimiz. Samarqand shaharniki aka. Motorlar qanday aka? Motorlar zo'r, yog' yemaydi-da. Yog' yemaydi. Hadavoylar qanday aka? Hadavoylar zo'r. Balonlar qashda o'rtacha ekan, ha? O'rtacha. Balonlar o'rtacha. Bitta qismlari ishlatib ko'rsatayik. Salonlar.
monitorim bor. Monitor bor, mana barlarim bor ekan. Mana chihol, polik, hamma narsasi bor. Mana barlari bor, 5 ta karabka. Monitor bor ekan mana. Mana sport endi rullar. Orqada mana kolonkalar. Original Pioneer kolonkalar. Chiholda mana qimmat chiholar qo'yibdi mana. Video registrator ham bor ekan mana. Video registrator ham narsasi bor. Hakikat orqani ko'rsatay. Zadni bo'lsa yaxshimi aka? Ha, zadni. Xarajat yo'q-da, tayyor mashina. Zadni bo'lsa elektr keltiradi. Qarapani bor, ruxsat bor? Ha, ruxsat bor. Qaylar uchun. Radnoy kras. Radnoy, ha, kraska radnoy. Aha. Kraska bilan sepilmagan. Ishta pitnosi bor. Nech pul qilib beramiz aka buni? 2.5 dollar. Garantlar ham bormi aka? Bir oy qolib. Bir oy yetmagan kutasiz, ha? Uzoq bir oy. Barter yo'q-a? Barter ko'radi. Barter ham bor-a? Yaxshiroq mashina bo'lsa. Nexia mi? Ha, ko'radi. Masalan, telefon nomeringiz ayting. 90lik 505 45 42 mana Samarqand shaharniki, ha? Samarqand shaharniki. 2000 lira turdi. Berasizmi esa baland bo'lishi-yarim. Bo'lishi-yarim, kamiga yo'q. Mashina yaxshi ekan. Taqlangan ekan, xarajati yo'q. Kelishtirib beradi, telefon qilsalaringiz shu nomerlarga. Mana azoblarchilar, mana dehqonlardan, mana 06 lardan arzon mana. Aka, yili necha 06 lar? Yili 88. Qayerda mashinasi? Asli, ha, vodiydiki mana. Namanganda mashinasi 3 yildan beri Samarqand. Siz vodiylikmi? Yo'q, Samarqand. Samarqandan. Shayda olib kelgansiz? Yo'q, bu yerda o'zlari shu bozordan olgan. Ha, shu bozordan olgansiz. Haydash huquq egamisiz? Generaldagimiz. Ha, sotaramiz buni. Sotaramiz. Buni nechi pul deyapsiz endi buni? 18 deyapsiz, kelishtirib beraman. 18 million so'm. Metani bor. Metani bor ekan. Salonlarni bitta ko'rsatayik. Vodiylik akalarimiz Samarqandga sotib ketdi mana shu 06 ni. Assalomu alaykum. Mana ichlari, salonlari. Sassanasi o'rtacha mana. Kolonkalar bor, chihollar bor, mana poliklari. Oldini bitta ochingda. Bekjonimiz aka. Motor nechi motor? 03. 03 motor. Yog' yeydimi motor? Yo'q, motorga javob. Motor yog' yemaydi. Mana metan gaz baloni bor. Chirigan joylari yo'qmi aka? Mayda chida bor. Mayda chida bor, ha? Taglar qanday? Taglar sifatli. Sivarka qilingan. Endi baribir eski mashinadagi bo'ladi sivarka. Narxi ham arzon. Hatto orqasini ko'rsangiz. Mana nechtalik metan? 65 tan. Benzinga ham yuradi. Ha, benzinga ham yuradi. Yemma. Endi pul topar mashinalardan da ham benzinga ham ham gazga ham yuradi. Zadni mosta ovoz bormi? Bor hozir. Hozir. Karabkachi. Karabka zo'r. Karabka zo'r. Iskidan chiqarmaydi. Qadavoylarchi? Qadavoylar. Qadavoy deb hozir ishim bor, shu qadavoy bilan nimasida? Zadni mosta. Zadni mosta. Zadni mosta. Qolgani zo'r. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Narxi nech bo'ldi? 18 dedim. 18. Oxiri nech pulga qilib berasiz aka buni? 12 13. Tadim aka. Bunga bitmaydi-da. 10 15 dan kamiga yo'q-da. 16 ga beraman. 15. Balki 16 ga ham beraman. Variantlar bormi? Variant yo'q. Variantga yo'q, faqat narxga. Barter ham yo'q. Yo'q. Qayerdan? Nurobaddan, Samarqand. Samarqand Pazdarg'on emas, Nurobodda. Nurobodning mashinasi mana. Telefon nomeringiz ayting. 88 dek. 576. 576. 62. 62. 22. 22. Nurobod Nagirno. Yo'q, Ibrohimata. Ibrohimata. Kelishtirib beraman deb dehqonniki. Endi 15 million, balki 16 ga berar. Telefon qilsalaringiz.
Fakat nakke göremedim. Bana az abunacılar bana 11'de bana cinnisi maşşum bir bombazı bana 11'de taklengen az abunacılar yeni niçek 11'de? 86 yeni 86 bana balonlar yenge tür balonum yenge bana maşinaya bana küzüptü bana pasi türüptü bana kolunu asıştın yine maşin asıştın yine salonlarda kürsetekte maşşum zor eken salonçalar Kojunda mana chixonlar. Poliklari bor, mana karapkalari zo'r, mana torpedalari yaxshi ekan mana. Kalonka mana zo'rlari mana qo'yilibdi. Mashinaning rangi isti oq ekan aka. Yo'q, rangi bu yashil. Dokumentga yashil yozilgan. Dokumentda yashil. Ustiga shasa demaydimi? Unga pulingizni qilmaydi. Pulingizni qilmaydi akalar. Mashinani zo'r taqragan ekan aka. Orqalarini ko'rsatdik. Orqani tochib qo'ying. Hayot motorlarni ko'rsatdik. Aka, motor 03 motormi? 11 motor. 11 motor. Sportivni qilingan. Propang ruxsati bor. Propang ruxsati bor. Sportivni qilingan bo'lsa necha tortadi aka bular? Endi Bolsa skate oradı. Brezilyalik, brez almış kitada. Kitada. Samarqand Charxin dediniz ha? Samarqand şəhərdəmi o? Samarqand şəhərdə olsun. Şəhərdə işləyirsiniz, şəhərdə. Bazorğam Charxindir ha əslində. Çandır. Çandırlar ha, çandırlardan. Xərcəti olmayır ki maşınınız. İndi yeni maşın olsaydı harajat bulamayız. Mayda çıktı. Mayda çıktı. Köyde bulamayız. Motor zor. Motor zor. Hadaveler zor. Zor. Zadnımız zor. Karabke zor. Küzübem zor eken. Çirgence yok. Hamacayı bütün bana. İminim bana. Taklan ya bana. Okurayım mı? Yiyin. Maşine zor eken. İmin hake. Zor eken. Yoktu da maşine. Rengi. Rengi yaşı. Kuzup taşıyan bana müzik yaraştırdı. Maaşın pas gene de. Şahar diyor abi. Şahar diyor abi. Bunya karayın da ama. Bunya karayın. Yonmuş da karayın. Maaşın yüzü. Nakın hiç bırakı bir abi. 26 milyon deyken kamide. 26 milyon. Dokümente mamma yok ha? Yok dokümente mamma yok. Uzundu namında. Generalim ki bir abi mi? Kılı bir abi. General. Generalim ki bir abi. Toklasa afakı, toklasa general. Fakrın hiç bırakı bir abi. Fakrı ahi. Bugün joy takılgan 23 gün. 20 dan kamiga yo'q de. Yo'q. Kamiga yo'q. 20 dan balantiga bitadi deyapti. Shunday. Faqat narxga variant, barter unaqa narsa yo'q. Pul zarur deyapti, shuning uchun sotaman deyap akamiz. Yuziga taqlab chiqqan mana shu mashinani pul zarurligidan mana sotmoqchiman. Samarqandda lekin yakka o'tib tursa kerak, nomerlari. Ko'p mashina xijolatda buni olib turishdi. Telefon nomeringiz ayting endi. 99lik 121 91 19. Bugun telefon qilsa, bugun ham sotib berasiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q ha. Telefon qilsalaringiz 23 milliondan kamiga yo'q deyapti, 20 milliondan kamiga bitmaydi. Telefon qilsalaringiz kelishtirib beraman. Bir chiroyli mashina ekan, 11 cha.